Shundaymi? Hozir men askiya qilaman, senlar yeysan. Nimani yeymiz? Yolg'ondan kulishasan, bo'libdimi? Ay, uni sunnasi ancha. Endi Abdulla Ahbarim bo'laman. Turib, turib. Hayolimga keldi, turib. Yomon yiyaptimi? O'sha yili kechiktirmay yechdim turib. U yerda kulmaydi. Ha, hop. Qo'lni mundoq qo'yingda, shunda kulamiz. Munday qilsam, to'xtaysan, munday qilsam yeysan, hop. Bo'ldi. Hop deb tur. Hop. O'sha yili kechiktirmay yechdim turib. Turib. Rosa hosil berar ekan do'stlar turib, o'zimga ham tan berdim turib, turib. Ey, ey. Mamare. Biz ham turib, turib. Paragramma eshittirib, eshitib turib. Askarni ham panagramma qilibsiz-ku, ha? Bizga bunaqasi kerak emas, bizga tirigini olib keling. Lekin mamarayim, Abdurayim, men bir narsaga qoyil qoldim. Nimaga qoyil qolding? Yangi Qo'rg'on xalqi, bu oyda xalqi eng ajoyib shinavandalar ekan. Bularni nimasidan bildim men? Qarsaylarni qarang, olqishlarini qarang. Shuncha zo'r bolalar ekan. Respublika bo'ylab yuribman-u, lekin bunaqangi mug'lislarni, kulgu shinavandalarni birinchi bor ko'rishim. Qarang, kulguga maza qilib o'tirishibdi. Endi hadi paxta qo'yavermang. Kelay Abdulla Akbarni o'zlarining davramizga chaqiring. Shunaqsemigina. Ustoz Muhiddin Darvesh qizini shaxsini o'zlari Abdulla Dahshat deb qo'yganmi? Marhamat. Marhamat, Abdulla Dahshat. Abdulla Akbar. Qildiras qatib oling. Dahshat shogirdlaridan. Uchalasi ham chekkaga chiqib turib. Navbatdagi ijrochilarini tayyorlab turib. Navbatni bizga berib ketdi turib. Avvalo assalomu alaykum. Aziz ustozlar, akalar, ukalar, do'stlar, birodarlar, singiljonlar, opajonlar. Mana bugun ustozimiz O'rta Osiyodagi askiyachilarni, qiziqchilarni darg'asi Muhiddinaka Darvishni 75 yoshlik qutlug' to'ylari oldidan ajoyib kulgi kechasiga hammalaring xush kelibsizlar. Qadamlaringizga hasanot. Ustozimiz Muhiddin Darvishib O'rta Osiyoda birinchi bo'lib masxaravozlar kiyimini kiymasdan, ayollar kiyimini kiymasdan bitta odamni o'zi chiqib kuldirish mumkinligini isbotlab bergan ajoyib inson edilar. Kerak bo'lsa o'sha Rossiyadagi Arkadiy Raykinlardan oldin ham Muhiddin Darvishib qiziqchilik, askiyachilik san'atini jahonga tanishtirgan. Chunki bizi vodiy xalqi askiyani kulgini yaxshi ko'radi. Askiyani kulgini yaxshi ko'rganligi uchun bir-biriga laqab qo'yadi. Masalan, kallasi katta bo'lsa xum deyishadi. Burni katta bo'lsa turba deyishadi. Qolaversa hayvonlar laqabidan ham qo'yib qo'yishaveradi. Endi ichlaringda bir tuya laqabli do'stlarimiz bo'lsa, xapomasin maylimi? Yo'qmish qilib tuyalar. Bu tomonda ham bor ekan. Bu tomonda ham, u tomonda ham bitta tuya bor ekan, ha? Haligi tuyadan so'rashgan ekan-da, nimaga beling egri? Desa tuya javob bergan ekan, qayrim to'g'ri deb. Kechroq yetib boradi. Erta bahorda cho'pon 100 ta qo'yni haydab taqqof ketyaptirsa qo'shnisi kirib qo'shni shu 100 ta qo'yingizga qo'shib meni bitta echkimni ham boqib kering deb 100 ta qo'yga bitta echkisini qo'shib berib yuboribdi. Cho'pon yoz bo'yi tog'larda qo'ylarni boqib qaytib kelgandan keyin qo'shnisi kirib qalay bizni echki semirib qoldimi desa echkingizni bo'ri yeb ketdi debdi. Desa yo qanaqa cho'ponsiz, 100 ta qo'yga tegmagan bo'ri kelib, meni bitta echkim deb ketadimi? Desa, bo'ri qo'y go'shti emas ekan, davleniyasi bor ekan deyarmish. U cho'ponda davleniyasi bo'lsa kerak-a?
Mana bil barkamol avlodingizlar, hammamizda ham farzandlarimiz bor. Iloyim mana shu farzandlarimiz siz bilan bizdan ham ilmli, siz bilan bizdan ham jahon kezadigan, siz bilan bizdan ham toparman, tutarman, ajoyib insonlar bo'lsin-da. Hozirgi zamonda bolalarim bilan muomala qilyap turgan ustozlarga, o'qituvchilarga ming marta rahmat. A qarang, maktabga yangi svej o'qituvchi kelibdi-da. O'qituvchi ham zamonaviy, bolalar ham zamonaviy. Haligi o'qituvchi opay birinchi sinflarga darsga kiribdi-yu, o'quvchilarga qarab, hurmatli o'quvchilar, hammalaringizni birinchi sinfga qabul qilinganlaring bilan tabriklaymiz. Desa bitta bolacha qo'lini ko'tarib, opay, men 3-chi sinfda o'qiyman debdi. A bilimingiz yetadimi? Desa bilimim yetadi. Degan ekan, yuring o'masa deb opay haligi bolani qo'lidan ushlab, direktorni oldiga olib kirib, o'rta direktor, mana bola 3-chi sinfda o'qiyman. Bilimim yetadi deyapti. Desa direktor 5-6 ta kompyuterdan aniq fanlardan savol bersa, bola aniq-aniq javob berib turganmishda. Direktor ham tan berib, opay 3-chi sinfda o'qsa bo'laveradi. Desa opay ham direktorga qarab, o'rta direktor, men ham bolani dunyo qarashini bir sinab ko'ray, men ham ikkita savol bersam maylimi? Qani bering savolingizni. Desa opay hali o'quvchiga qarab turib, uylaringda sigirlaring bormi debdi. Desa bor opay, bo'lmasa senga savol. Sigirda 4 ta, menda 2 ta, nima debdi? Desa haligi bolacha o'ylanib turib, ayoq debdi. To'g'ri, senga ikkinchi savol. Dadangda shimida bor, meni ko'yligimda yo'q, nima debdi? Desa haligi bolacha o'ylanib turib, cho'ntak debdi. To'g'ri, o'rta direktor 3-chi sinfda o'qsa bo'laveradi. Bunday direktorga qarasa, direktor bechora uyalgandan qizarib, terlab ketgan. Sirasi 5-chi sinfga olinglar debdi. Nimaga o'rta direktor desa, sizning savolingizga men ham noto'g'ri javob berib yuboray dedim degan ekan. O'sib ketganda bolalar, to'g'rimi? Endi mana bizning vodiy xalqi askiyani kulgini yaxshi ko'radi dedik. San'at shinavanda xalqimiz, mana shunday san'at shinavandalar ko'pligi uchun san'atkorlarimiz ham ko'pda, to'g'rimi? Buvayda tumani Rasul Qori Mamadaliyevlar yurti, Muhiddin Darvishovlar yurti, ajoyib san'atkorlar yurtida haligi san'atchilamanda insondan hech qachon yomonlik chiqmaydi-da. Er ishdan kelibdi-yu, xotiniga qarab, xotin, 50 ming pulingni olib bergin, konsertga boraman. Desa xotinlari qiziqib, kimni konsertiga borasiz? Degan ekan, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan raqqosa Feruza Solihova kelibdi. Feruzaning o'yinlarini tomosha qilib kelaman. Desa xotinlari, dadasi, bilet nechi pul ekan debdi. 20 ming ekan xotin. Desa xotinlar, ekonomichning xalq bo'lmaydimi? 20 ming sarf qilib Feruzani ko'rgani borasizmi debdi. Undan ko'ra 5 ming o'zimga bering. Va shunaqa ham o'yna beraman. Firuzadan ham o'tkazib boraman. Desa eram xotin nima qilar ekan deb xotiniga 5 ming pul beribdi. Xotin 5 ming pulni olib, maytvonni qo'yib olib, ikkita ashullaga rosa mazza qilib o'ynab, o'yinni to'xtatib, eriga qarab qalay. Desa eram xotiniga qarab turib, xotin, arzon narsa baribir arzonda degan ekan. Shuning uchun san'at shinavandalar sog' bo'linglar.